Salom barchaga, Photoshopdagi qisqa videolarni davom ettiramiz. Xo'sh, har safar save asga kirib, uni saqlanib qilib o'tirmasdan, shunchaki shu yerda o'zidan, ayniqsa PNG formatdagi rasmlarni tezkor saqlanib qilish yo'li bor. Misol uchun, birorta kerakli rasmni tanlaymiz, mishkaning o'ng tarafini bosamiz va Quick Export as PNG qilamiz va bu yerga saqlanib qilamiz. Va papkamizni ochib ko'radigan bo'lsak, mana bizga ushbu PNG formatdagi rasmni saqlanib qilib berdi. Faqatgina bitta emas, bir nechta fayllarni ham birdaniga eksport qilsak bo'ladi. Buni misol uchun mana PRO ZO'RU tanladim va bundan sirlarini mana bu yerdan kontrol yordamida ikkalasini bosib belgilab olaman va mishkaning o'ng tarafini bosib Quick Export PNG va bir papka degan bosamiz. Ana endi o'sha papkaga kirib ko'radigan bo'lsak, mana bizning PRO ZO'RUmiz ham ushbu sirlarini ham saqlanib qildi. Ana endi buni nastroykalarni o'zgartirish uchun file preferences va export degan joyga kiramiz. Mana bu yerda Quick Export formatda boshqa formatlarga o'tkazib qo'ysak ham bo'ladi. PNG mi, JPEG mi, kimga qaysi qulay bo'lsa, o'shanga to'g'rilab qo'yasizlar. Tezkor saqlanib qilish shu edi. PRO ZO'RU 2. Siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda.